ATA Animation Studio takdim etdi. Al-Azhar İslom Tadqiqot Akademiyasi qoshidagi tarjima tadqiqot markazining diniy va tarixiy nazorati ostida ishlangan. Allohning habibi Muhammad sallallohu alayhi va sallam. 3-fasl, 11-qism. Allohning nomi bilan boshlayman. Allohga hamd bo'lsin. Mahlukatlarning eng sharaflisi, olamlar Robbi bir kechada Masjidul Haromdan Masjidul Aqsoga sayr qildirgan zot janobimiz Muhammad ibn Abdullohga Allohning salovati va salomi yog'ilsin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning go'zal siyratlarini o'rganishda davom etarkanmiz, undan ilm olamiz. Butun mahlukatning eng ulug'i bo'lgan zotning faziletleri yu hulqlari bilan hulqlanamiz. Mana, u zot Makka'ni fath qilganlardan so'ng chiroyli hulq borasida biz uchun yana bir saboqni ta'lim bermoqdalar. Alloh azza va jalla o'zining oliy janob payg'ambariga Makka fathini ne'mat qilib berganidan so'ng musulmonlar Rasulullohni avval o'zlari yashagan Sayyida Xadijaning yoki yoshliklari o'tgan Abu Talibning uyida qoladilar deb o'ylashdi. Ey Allohning rasuli, o'z uyingizga bormaysizmi? Rasululloh hozirda o'zlariga tegishli bo'lmagan uyga borishdan bosh tortdilar. Abu Talibdan qolgan uyni Uqayl ibn Abu Talib sotib yuborgan edi. Rasululloh, Uqayl menga biror uy qoldirarmidi? Dedilar. So'ng o'zlari uchun yashashga bir chodir o'rnatishlarini so'radilar. Habibim yo Rasululloh, Makka'ni fath qildilar. Aholisini kechirdilar. Aslida o'zlariga tegishli bo'lgan uyda yashashdan bosh tortdilar. Chunki qaytgan paytlarida uyning egasi emasdilar. Uqayl uni o'zicha sotib yuborgandi. Bu bilan Nabiy sallallohu alayhi va sallam biz uchun o'zimizga tegishli bo'lmagan narsadan foydalanmasligimiz kerakligini ta'lim berdi. Rasulullohdan boshqa kim ham bunday qila olardi? Makkaga tinchlik istab kirdilar. Pok qalb va ochiq ko'ngillilik bilan islom da'vatini yoyishni istadilar. U zot biz uchun barchamizni yaxshilikka yetaklovchi o'rnak va mayoqdirlar. Makka'ni fath qilib muzaffar holda kirgan Allohning payg'ambari hukmron bo'lsalar-da kimgadir zulm qilib qo'yishdan qo'rqib chodirda qoldilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam nafaqat Makka ahlini, balki o'zlari va islom diniga qarshi eng ko'p dushmanchilik qilgan ko'plab odamlarni ham afv qilib, ularga omonlik berdilar. Alloh haqqi, musulmonlardan birortasi meni tanib qolsa, o'ldirib tanamni burda-burda qilib tashlaydi. Ey xo'jayin, Allohga qasamki, ular tanani burda-burda qilib o'ldirishganini bilmaymiz. Balki ular Ikrimaning jasadini topa olishmagani uchun bunday qilishmagandir. Axir men ularga qancha azor berdim. Ha, juda ko'p aziyat yetkazdim. Abul Hakamning o'g'li musulmonlarning eng ashaddiy dushmanidir. Nima qilmoqchisiz, ey Ikrima? Dengiz tomon qochib ketamiz. Bizga boshpana beradigan biror o'lkani toparmiz. Bo'la qol. Ketdik. Bo'l. Hoy xotin, bo'l. Yo'q. Men Rasululloh bilan birga qolaman. Rasululloh bilan birga qolasan?
Ha, Rasululloh bilan birga qolaman. Allohga duo qilib, sizni hidoyat qilishini va kechirishini so'rayman. Ikrima ahdga xiyonat qilgan hamda Rasululloh va sahobalarga ko'plab aziyat bergan mushriklardan edi. Ota-onam sizga fido bo'lsin, ey Allohning rasuli. Ikrima sizdan qo'rqib qochib ketdi. Unga omonlik bera olasizmi? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Ha, u omondadir," dedilar. Allohu akbar. Allohu akbar. Rasululloh erimni af qildilar. Rasululloh erim Ikrimani af qildilar. Allohu akbar. Ota-onam sizga fido bo'lsin, ey Allohning rasuli. Ota-onam sizga fido bo'lsin, ey Allohning rasuli. Rasululloh erimni af qildilar. Rasululloh erim Ikrimani af qildilar. Allohu akbar. Ey Ummu Hakim. Sichqonga o'xshab qochib ketgan odamning orqasidan borib nima qilasan? Nimalar deyapsan? Sen juda ham go'zal ayolsan. Eringdan ko'ra kuchliroq va shijoatliroq insonga loyiqsan. Hey, Allohning dushmani. Allohga qasamki, agar meni ortimdan ergashsang, har bir xiyonatkor, pastkash insonga seni ibrat bo'ladigan qilib ta'zirib beraman. Nima qilding, hoy ayol? Ummu Hakim qiyinchilik va xavf-xatarni bo'yniga olib, eriga yetib olish va uni islom diniga hidoyat qilish umidida yo'lga tushdi. Ay, nimani aytay? Allohdan o'zga iloh yo'q. Muhammad Allohning rasulidir deb ayt. Xudo haqqi, aynan shundan qochib keldim. Hey, amakimning o'g'li. Hey, Ikrima. Hey, Ikrima. Hey, Ikrima. Bu yerga qanday yetib kelding, ey Ummu Hakim? Alloh meni yetkazdi, ey amakimning o'g'li. Men qarindosh urug'larga eng ko'p yaxshilik qiladigan va odamlarni eng yaxshisi bo'lgan insonning huzuridan keldim. Muhammadmi? Ha, Allohning rasuli. Ey Ikrima, o'zingizni halok qilmang. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan siz uchun omonlik so'radim. U zot sizga omonlik berdilar. Muhammad, omonlik berdimi? Menga-ya? Ha. Bora qoling, ey Ikrima. Men bilan Rasulullohning huzurlariga qaytib boring. Men bilan Rasulullohning huzurlariga qaytib boring. Rasululloh Ikrimaning yaqinlashib kelayotganini sezdilar. Sahobalarga qarab, huzuringizga Abu Jahlning o'g'li Ikrima omonlik berilgan holda kelmoqda. Uning otasini so'kmanglar, chunki mayitni so'kish tirik odamga azor beradi, lekin mayitga yetib bormaydi, dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam xursandliklardan Ikrimani o'rinlaridan turib kutib oldilar va uni yonlariga o'tkizdilar. Ey Muhammad, Ummu Hakimaning aytishicha siz menga omonlik beribsiz, shundaymi? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Ha, u rost aytibdi. Sen omondasan," dedilar. "Nimaga da'vat qilasiz, ey Muhammad?" Rasululloh sallallohu alayhi va sallam unga: "Allohdan o'zga iloh yo'q va meni Allohning rasuli deb guvohlik berishingga, namozni qoyim qilishingga, zakotni berishingga va falon-falon ishlarni qilishingga da'vat qilaman," deb islom dinining bir qancha amallarini sanab o'tdilar. Alloh haqqi, siz faqat haqqa da'vat qilar ekansiz. Bularning barchasi juda ham go'zal ishlar. Allohga qasamki, islomga da'vat qilishingizdan oldin ham oramizda eng rostgo'y va eng yaxshi inson edingiz. Guvohlik beraman.
Allohdan o'zga iloh yo'q. Va siz, ey Muhammad, Allohning bandasi va rasulidirsiz. Rasulullah Ikrimaning barcha adovatiga qaramay, unga Allohning mag'firatini so'rab duo qildilar. Shunda Ikrima Alloh va uning rasuli tomon qayta tavba qildi. Allohga qasamki, ilgari Allohning yo'lidan to'sish uchun qancha infoq ihson qilgan bo'lsam, endi Allohning yo'lida undan 2 barobar ko'proq infoq ihson qilaman. Allohning yo'lidan to'sish uchun qancha jang qilgan bo'lsam, endi Alloh yo'lida undan 2 barobar ko'proq jang qilaman. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam avf qilish va kechirishda chegara bilmas edilar. Hatto eng ashaddiy dushmanlarini ham har gal avf qilib, izzat ikrom ko'rsatsalar, İslom dini keng yoyilib, musulmonlarning soni ortib boraverar edi. Odamlar İslom diniga to'p-to'p bo'lib kirar edilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hatto Ikrimaning quloqiga unga aziyat beradigan gap yetib borishini istamadilar. Shuning uchun sahobalarni uning otasini so'kishdan qaytardilar. Holbuki uning otasi Alloh va uning rasulining eng ashaddiy dushmani bo'lgan Abu Jahl edi. Rasulullohning rahmatlari va afv qilishlari haq iymon uchun keng eshik bo'lib xizmat qildi. Dushmanni suyukli do'stga aylantirdi. Ahdni buzgan mushrik Saffon ibn Umayya bunga yorqin misol bo'la oladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam unga omonlik berdilar. U qochib ketgan edi. Uning ortidan Umayr ibn Vahb yetib bordi. Meni o'ldirish uchun keldingmi ey Umayr ibn Vahb? Senga fido bo'lay ey Saffon. Men oldinga insonlarga eng ko'p yaxshilik qiladigan zot Rasulullohning huzurlaridan kelyapman. Men u zotdan senga omonlik berishlarini so'radim. U zot omonlik berdilar. Alloh haqqi, sen bilan qaytib ketmayman. Menga omonlik berilganini bildiradigan biror belgi olib kelasan, aks holda o'zimni o'ldiraman. Ey Allohning rasuli, Saffon qochib ketib o'zini o'ldirmoqchi. Unga omonlik berganingizni xabarini berdim. U esa menga omonlik berilganini bildiradigan biror belgi olib kelmaguningcha sen bilan qaytib ketmayman dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ol, sallamni olib bor dedilar. Ota-onam sizga fido bo'lsin yo Rasululloh. Ey Saffon, mana Rasulullohning sallalari. Buni menga belgi bo'lsin deb berdilar. Endi ishondingmi? Rasulullohning sallalari qo'lda turganda kim ham ishonmasdi. Guvohlik beraman, Allohdan o'zga iloh yo'q. Va yana guvohlik beraman, Muhammad Allohning rasulidir. Rahmat, kechirim va rozilik ko'kslarni ochadigan, qalblarni yoritadigan belgilardir. Hamda Rasulullah olamlarga muhabbat va rahmat etib yuborilgan payg'ambar ekanliklariga ishoradir. U zot o'zlarining muborak sallalarini bir mushrik insonga o'zini xotirjam qilishi uchun belgi qilib yubordilar. Haqiqatda u zot insoniyat payg'ambari hamda tinchlik va muhabbat elchisidirlar. بسم الله الرحمن بس seni olamlarga faqat rahmat qilib yubording. Sen menga faqat sizning ilohingiz albatta bitta ilohdir deb vahiy etilur. Bas
sizler musulmon bo'lasizlarmi deb ayt. Agar ular 100 o'g'irib ketsalar, men sizlarga barobarlik bo'lishi uchun e'lon qildim. Sizga va'da qilinayotgan narsa yaqinmi yoki uzoqmi bilmasman. Albatta u so'zning oshkorasini ham biladir va nimani berkitayotgan bo'lsangiz ham biladir. Anbiyo surasi 107-110-oyatlar. 3-chi fasl 11-chi qism tugadi. Film islom.uz portali buyurtmasiga binoan o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Olimxon Qodirov. Ilmiy muharrir Abdul Azim Ziyouddin. Dublyajlar artistlaridan Mahmud Ismoilov, Barno Qodirova, Azizxon Latipov, Laziza Azizoda, Ahror Alijonov, Oybek Tohirov, Ixtiyor Otajonov, Baxtiyor Yusupov, Bobur Do'smatov, Yorqin Ernazarov, Nuriddin Do'stbekov, Jasurbek Sharofiddinov va Behzod Muhammadkarimov ovoz berishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyori Jasur Ochilov. Ma'mur Ahror Yahyoyev. Prodyuser Abduvohid Sattiyev. Ijodiy guruh rahbari Ismoil Muhammad Sodiq. Filmda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolar tarjimasi kitobidan foydalanildi. سرتك راحقنا المختوم غالي وحبك ملينا بتزيد غلاوتك كل يوم في قلوبنا وعنينا سرتك راحقنا المختوم غالي وحبك ملينا بتزيد غلاوتك كل يوم في قلوبنا وعنينا ما انت اللي بيك فرح الحزين عالصراط نادت ايدين بنقول وراك مليون امين عالجنه